O nasıl? Bir narsani aytsam korkmaysanmi? Hayajonlanmaysanmi? Menga o'xshagan odil inson prezident bo'lish kerak bu davlatga. Mashrabaga pichog'ingizni bering. Pichog'ingizni bering tezroq. O'zlarining yillar davomidagi poymol qilingan haq-huquqlari bundan keyin boshqa bir kun ham poymol qilinishi mumkin emasligi uchun foydalanish o'rniga nimalar deyapsan o'zingdan o'zing betofiq avsar turqinga bir qarasang-chi sotak bu davlatni reform siyosatni bilmaysanmi deyapti endi siyosatni nima bilmaymiz endi siyosat nima siyosat interes ya'ni interes o'ke masala bu aferistan desam qizil jinni ekansan oldim mani talablarim bor xo'sh innan keyinchi endi mani talabim shunaqa ya'ni man qaysi viloyatda konsert qo'ymoqchi bo'lsam yo qaysi to'yxonaga borib ishtirok etmoqchi bo'lsam taqiq qo'yilgan holatlarni umuman bekor qilish kerak davlat juni bilan sen o'zingni shaxsiy juningni chalkashtirma prezident bo'lish niyatim bor va albatta bo'laman deb umid qilaman yo siyib qo'yasan